formada oynaydı. Umid qilamizki uchrashuv qiziqarli kechadi. Bir narsaga e'tibor bering. Andijon ishtirokidagi o'yinlar mavsum boshidan buyon juda ko'pchilikni o'ziga qaratyapti. Jamoa yutganda hatto katta natijalar ham qayd eta olyapti. O'tgan turda ular mana shu stadionda Metallurg'ga qarshi bahsda yirik 5-0 hisobda g'alaba qozondi. Uchrashuvdagi g'alaba hakamlar Sudiyonada ham yomon emas ishlar. Qizilqum mag'lub etildi. Juda ko'plab hujumlar uyushtirdi jamoa. Andijon 4-3-3 taktik sxemada harakat qiladi. Xamekov 4-3-2-1 hat-trik qayd etdi. Endi bu uchrashuv tarixga aylanib bo'ldi. Sudiyona menimcha hozir o'z o'yini haqida o'ylayapti. Raqibni Metallurg'ga qarshi ko'rsatgan o'yinni albatta qutqarib chiqqan. Sudiyonada Rubin Xibay Arveladziga o'ysa qanotga to'pni yetkazib berdi. Burgutlar Sardor Razimov o'z qanotidan oldinga qarab bordi. Pas berdi. Arveladzi. Levan Arveladzi o'yinchilarni aldadi. Yuqoridan to'pni. Yuqoridan to'p ko'tarildi. Kurash Zaymovich to'p maydon chizig'ini kesib o'tdi. Oxir Qahramonov to'pni egallab oldi. O'yin o'zi bir 20 daqiqa futbolchilarni stadionga olib chiqib qo'yish kerak shekilli. Sug'diyona butun kuch bilan himoyaga e'tibor qaratyapti. Ikkinchi qavatda kurash havodagi kurash zarbaga Jasur ikkinchi qavatga to'pni uzatdi va hozir Sug'diyonada tishini ana Hasanovga e'tibor bering. Yuqoridan to'pni ko'tardi, darvozabon mushti bilan urdi. To'p yopdi uni. To'g'ri joy tanladi. Sug'diyona vakili to'p qaytarib yuborildi. To'g'ri havoda unga zarba berib yubordi Andijon futbolchisi hozir. Ko'ramiz. Abdurahmon Komilov hozir to'p. Dashti jamoa Sardor Azimov bu kanotda paydo bo'ldi. Zo'r uzatma va gol! Ruben Xibay 15-chi daqiqada raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Andijon bulutyapti. Golni ko'ramiz. Mana qarang. Sardor Azimovdan juda aqlli uzatma. O'yladi, to'xtadi, ko'tardi. Yugurib borishigacha hisob-kitob qildi Ruben Xibayni. Xibay esa mana bu kadrda yanada yorqinroq ko'rinadi hujum qarang. O'q, zo'r, zo'r oshirdi. Mana ofsayd yo'q. Bu o'ylangan kombinatsiya, bu ishlangan hujum. Bu mashg'ulotlarda sayqallashtirilgan hujum. Mana chiqib boryapti. Himoyachilar esa qotib qolyapti. To'xtab qolyapti. Xibay gol urib ketyapti. Andijon oldinga bu kartochkali foul. Sariq so'zsiz. Yuqoridan to'p yetkazildi darvoza tomon zarba. Bunyodkor Olimpikka qarshi to'p suradi. Mana bir uchrashuvda Turan Pastakorni qo'yadi. Qoida buzildi. Qahramonovga nisbatan Antino bevosita stadiondan kuzatib borishi rejalashtirilgan. Oldinda ikkinchi qavatda kurash. Bu bane to'p. Jarega olib, Skol stadiondan foydalanayotgan Andijonni buni bahona qilib bo'lmaydi. Hozir yuqoridan to'p oshirildi. Yana bir hujum Andijonda to'p yuqoridan yana ko'tarilyapti darvozabon. Ko'tarildi. Havoda kurash. Sug'diyona vakillari yaxshi o'ynadi. Radzi qaytyapti. Abdunabiyev bor. O'sha Nasafga gol urgan futbolchi. O'z zaxiradan tushyapti. Hozir yaxshi uzatma zarba. Himoyachi ulgurdi. Zarbaga o'tadi. Shuningdek, shu o'yin ham Nasafdan. Oxir bahs ham UKMK Qizilqum bellashuvi ham 19-0. Ilyor Oripovda hammasi joyida. Ha, mana. Farhod Sohibjonov Orif bilan to'qnashuvda oxirida yildi boshida rasmiy bo'lib o'tadi. Demak. Tutsi kerak Turonga qarshi o'yin. 13-chi mayda bo'ladi. Hozir yana bir marta burchak zarbasi. Himoyachi qaytardi. Andijon esa keyingi turni OKMK maydonida Jar stadionida o'tkazadi 14-chi mayda. Arveladze yana ko'tardi. To'p qaytdi.
Mana bu urunish himoyadan hujum bo'tmoqchi, qiyinroq Sanjar Shohmedov esa bu yerda jarohat olgan bo'lishi mumkin. Kartochka esa Bekmurodovga bo'lsa ikkinchisi bu. Bekmurodovga bo'lsa bu qizilga aylanadi do'stlar. Farhod Bekmurodovning sariq kartochkasi bor. Alisher Salimov borib hozir tashlanib ham qoldi. Lekin tashlanib bir narsa qilmadi, lekin harakati bilan ataylab qo'pollik ishlatding deb Bekmurodovga tashlanib qolay dedi, uni tinchlantirdi. Jamoadoshlari Sanjar bu yerda to'qnashuvda qatnashgandi. Bugun ham qizil kartochka ko'ryapmiz. Hakamning qo'lidagi qizilga e'tibor bering, chunki Bekmurodovda birinchi taymda bitta epizodda sariq kartochka olgan. Bunisini ham ko'rish kerak. Ikkinchi sariq qizilga aylanyapti va bor yo'q 66 daqiqa. Andijon bir kishi kam bo'lib qoldi. Bekmurodov tortishma. Lekin kartochkaning rangiga qarab qo'ydi yana bir marta. Qoldi Andijon, mana bu vaziyat. Ye. To'xtang, to'xtang. Baribir kelib chaldida. Sezdi qo'l Shohmedov yaxshi hujum qirib uyushtirdi Sudyoni vakillari va davom ettiryapti. Hozir Soipov zarba. Yordam so'rayapti. Biz esa hujumni ko'ramiz. Offside. Yo'q. Yo'q offside kirib borildi. Soipov tashlab ketdi, Sanjar tepdi. Darvozabon ulgurdi. Qiyin. Salimovdan uzatma. Mana imkoniyat. Mana imkoniyat va Salimov yaxshi o'ynadi. Ana shu joyda yerga to'p sapchi. Mana to'pni o'ziga bo'ysundirishdagi xato. Tepib yuborsa ham bo'lardi. Tez reaksiyaga kirishmadi deganim yo'q. Sohibjon Farhod pas berdi. Hakam penalti yo'q dedi, o'yin davom etdi. Shuningdek Ilhomjon Abdug'aniyev tushdi. Boyagi vaziyat endi ko'rsatilsa bo'ladi. Qani o'sha Andijon o'yinchisi jarima maydonchasida himoyachi bilan to'p uchun kurashgandagi yiqilgan holat. O'sha holatni hakam ko'ryapti, VAR'ni ko'raman dedi. VAR'ni ko'rmoqchi hakam. Mana endi biz ham ko'ramiz. Andijon futbolchisi yiqilgan holatda Farhod Sohibjonov chap tarafdan to'pni jarima maydonchasiga yetkazib bergan edi. Qani, fol bormi yo'q? Qoida buzarlik bormi yo'q? Qanaqa? Bunda ko'rish kerak. Endi hakam ko'ryaptimi, penalti bormi yo'qmi? Demak, savol tug'ildi. Qo'pollik bor, faqat penaltiga tortadimi yo'qmi shunisini ko'ryapti. Penaltiga belgilashga asos bo'ladimi bu qo'pollik yo'qmi? Qo'pollik borligi yaqqol ko'rinyapti mana. Sardor Azimov Nodir Soyib bilan to'qnashuvda qatnashgan. Hakamni qarorini kutamiz do'stlar. Juda murakkab vaziyat. To'ychiboyev VAR'ni ko'rdi. Penalti yo'q deb baholadi. Keladi, u zaxiradan tushyapti. Ko'ramiz qarshi hujumga. Farhodov qochmoqchi, to'xtadi, qoida buzildi. Sudyoning vakiliga nisbatan asabiy o'tyapti o'yinning so'nggi qismi. Qarshilar ko'paya versin. Hozir esa biz ko'ramiz. Yuziga urib ketibdi Farhodov. Sudyoning futbolchisi yuziga urib, standart Qahramonov o'zi tepmoqchi, pas berdi. Salimov ijod kerak mana shunday paytlarda, bir xillik bor, ijod ko'rmayapmiz. Uzatma bo'ldi. Zarba! Uy! Qanday gol! Burubar! Jizzaxlik futbolchilar, mana e'tibor bering. Salimov to'pni ko'tardi, himoyachi qaytardi. Mana shu joyida zarba juda keskin, kuchli, anu qo'l bilan toshni otib darvozaga kiritib yuborgandik bo'ldi. Zo'r zarba, chiroyli gol. Ha, haqiqatdan chiroyli gol. Bu yerda do'stlar Iskandar Shoykulov muvozanatni tiklayapti. Iskandar Shoykulov chap oyoq jarohatlar payti to'xtarishlar bo'ldi. 6 daqiqa bo'ldi. To'g'ri qo'sha. Mana endi kurashibdi. O'zi Andijon yirik hisobda yutsa ham, durang o'ynasa ham o'yinlar katta o'yinga aylanib ketyapti. Va Sudyonani ham yutqazsa ham. Izoh so'rab vaziyat oydinlik kiritib, muxlislar e'tiboriga taqdim etamiz. Zarba! Gol! Gol do'stlar! Kellik bu
Sudyonani yürüyüşleri pas Sanjar Shohmedov Saymovichga o'tdi 17 metreden joyda turib qabul qilib topni tepib darvozaga joyladi. Qahramoni pas berdi. Sanjar juda chiroyli tarzda Zinan Saymovichga topni yetkazdi. U tepgan nuqtada darvozabon tashlandi, ulgurmadi. Ustunga top tegib to'rga borib aylandi. Hamani aylanib yotib oldi Saymovich. Yetoy Saymovich. Bugun ham gol. Bugun ham g'alaba golni urdi. Qizilqum bilan o'yinda ham g'alaba golni urgan. Naqadar